Chiroqchi tuman kengashi sessiyasida maktab direktorlari lavozimga tayinlandi. Xalq deputatlari Chiroqchi tuman kengashining navbatdagi sessiyasida Chiroqchi tuman hokimi Qur'on Jo'rayev, tuman hokimining o'rinbosarlari, Chiroqchi tumani ijtimoiy va iqtisodiy rivojlantirish sektorlari rahbarlari, tuman kengashi deputatlari sessiyada ko'tarilgan masalalarga aloqador idoralar rahbarlari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdilar. Sessiyada O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 6-noyabrdagi O'zbekistonning ijtimoiy rivojlantirish davrida ta'lim, tarbiya va ilm-fan sohalarini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan viloyat xalq ta'limi boshqarmasi tomonidan Chiroqchi tumanidagi umumiy o'rta ta'lim maktablari direktorligiga tavsiya etilgan nomzodlarning 3 yillik dasturlari ko'rib chiqildi. 70-chi maktab direktori lavozimida 10-chi may kunidan 2021 yildan ishlab kelmoqdaman. Maktabimda 610 nafar o'quvchi bo'lib, 54 nafar o'qituvchi bor. Ulardan 4 nafari ayol, 50 nafari erkak kishi hisoblanadi. 3 yillik dastur yo'nalishimiz 8-ta punktdan iborat bo'lib, ularni birinchi punkti malakali kadrlar bilan ta'minlash va pedagoglar salohiyatini oshirish qo'yilgan. Bunda demak birinchi navbatda men o'zimga maqsad qilib qo'ydim. Kun tartibidagi masala yuzasidan Chiroqchi tumani hokimi Qur'on Jo'rayev o'z munosabatini bildirib, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan qabul qilingan farmon ta'lim tarbiya sohasida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash, jamiyatimizni demokratlashtirish jarayonini yangi bosqichga olib chiqish va pravart natijada ta'lim sifat va samaradorligini oshirishga xizmat qilishini ta'kidladi. Hamma sohada odob-axloq, yurish-turish, muomala madaniyati, gaplashish madaniyati, o'zini tutish umuman yaxshi rahbar avvalo hammaga o'rnatish kerak. Shundan so'ng sessiyada Qashqadaryo viloyat xalq ta'lim boshqarmasi tomonidan maktab direktorlari lavozimiga tavsiya etilgan nomzodlarning 3 yillik dasturlari deputatlar tomonidan tinglandi. 2020-yil dekabr oyidan boshlab vaqtinchalik direktor vazifasini bajarib kelmoqdaman. Hozirgi kungacha maktabda qilgan ishlarim 5 ta tashabbus bo'yicha fan to'garaklarini tashkil etganman. 15 ta to'garak faoliyat yurityapti. Undan tashqari matematika, ingliz tili, kimyo fanlaridan 5 ta repetitor tashkil etib, o'qituvchi o'quvchilarni jalb qilganman. Mana shuni tushundimki, o'quvchilar mana shu repetitor to'garaklarga ham qiziqish hosil qilib, bugungi kunda bizning maktabdan 5-6 sinflar o'rtasida 4 sinflar hisobidan 30 o'quvchi prezident maktabiga hujjat topshirdi. Demak, o'sha tugarakning, o'sha repetitorning foydasi tegdi deb o'ylayman. Deputatlar nomzodlarni baholab borib, ular bilan savol-javob qildilar. Nomzodlarning chiqishlari mahalliy kengash deputatlari tomonidan muhokama etildi. Men Jidiyor Mordi Normunovich, Rizonov o'quvchi maktabining nomzodi bor. Shu 3 yillik istiqbolli rejamni sizlarga yoritib bermoqchiman. Chiroqchi tumani xalq ta'limi bo'limi tasarrufidagi umumta'lim maktablarining bo'sh turgan direktor lavozimiga nomzodlarning dasturlarini ko'rib chiqish natijalariga ko'ra 70-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga Sultonova va Gulchehra Amirqulovna, 102-chi sonli umumta'lim maktabiga Qurramov Abdurazzoq Sadatovich, 149-chi sonli umumta'lim maktabiga Muminov Marufjon Yulbolovich, 169-chi sonli umumta'lim maktabiga Berdiyarov Norbek Normuminovich va 187-chi umumta'lim maktabiga Boronov O'ktam Qurbonovichlar nomzodi loyiq deb topilgan bo'lsa, 175-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi direktorligiga tavsiya etilgan nomzod tanlovdan o'ta olmaganligi va 166-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi direktorligiga tavsiya etilgan nomzodlar tanlovda ishtirok etmaganligi sababli tanlovdan o'tmaganligi va ushbu maktablar direktorligi uchun belgilangan muddatda qayta nomzod tavsiya etishlari deputatlar tomonidan bir ovozda ma'qullandi. Bugün Chiroqchi tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 7 ta umumta'lim maktabi direktorlikka nomzodlarni Chiroqchi tuman kengashi deputatlari tomonidan tanlov o'tkazildi. Ochiq oshkora tanlov. Maqsad kelgusida xalq ta'limi sohasida islohotlarni amalga oshirish, kelajak vorislari bo'lgan yoshlar tarbiyalashga haqiqiy pedagoglarni ishchan, tashabbuskor, analitik fikrlaydigan, yangilikka intiluvchan direktorlarni aniqlab olish bo'ldi. O'ylaymanki, bugungi direktorlik tanlovida ovoz berish jarayonida
Ama halis bizim avazını verdi.